Yaşım 22'de, Farg'ona viloyatida tug'ilganman. Hozirda Rossiyada sotsiologiya fanini o'rganib kelyapman. 4-chi kursda o'qiyman. Qaysi shaharda u? Samarada. Sotsiologiya fakultetida. Sotsiologiya fakulteti. Sotsiolog bo'larkansiz-da? Ha, xudo xohlasa. Diplom ishi yozasizmi? Diplom ishi 5-chi kursda yozamiz. Hozir mavzuingiz aniqmi hozirdan? Mavzuim deyarli aniq desa bo'ladi. Migrantlar bilan bog'liq. Migrantlarni Rossiyada qanday ahvolda yashashi, adaptatsiya deydi-yu. Adaptatsiyasi, ha. Asl jarayon qanaqa kechayotganini o'rganishni hozir ilmiy rahbarim bilan mavzuimizni aniqlashtiryapmiz. Shu yo'nalishda qanchadir biror narsa o'rgandingizmi? O'zi umuman o'zbekistonli migrantni Rossiyadagi hayotga adaptatsiyasi mavzusi juda dolzarb mavzuda. To'g'ri. Og'ir kechyaptimi yoki tezda ele ko'nikib ketishyaptimi? Umuman Rossiyadagi hayotga adaptatsiya bo'lish yo'lida migrantni asosiy to'siqlar nimalar? Til bilmaslikmi yoki boshqa madaniy tafovutlarmi? Hozir shu mavzuni analiz qilish jarayonidamiz. Adabiyot o'qitaryapman. Ilmiy jamoa qaysi holatda hozir migrantlarni o'rganishdi? O'shinga qarab aniq bir tadqiqot o'tkazamiz. Migrantlar bilan suhbatlar o'tkazasizlar, intervyular? Ha, zimniyatim shu migrantlar bilan ishlash. Endi keling o'zimiz Wikipediyamizga qaytaylik. Necha yildan beri Wikipediyaga muharrirlik qilasiz? Wikipediyaga 2001 yil yozda boshlaganman tahrir qilishdi. Birinchi bo'lib To'xtang, 2001 yil dedingiz, ha? Aha. 2001 yil, hozir 2014 yil, 22 yoshdasiz. 13 yil oldin 9 yoshda edingiz. 9 yoshingizda boshlaganmisiz? Yo'q, 2011 yildi. Ha, 2011 yil. Qaysi mavzularga ko'proq qiziqasiz? Shu sport maqolalariga qiziqaman, ayniqsa shu futbol haqidagi maqolalarga. Birinchi boshlaganim shu Wikipediyada ko'rib jadvallarda futbol musobaqalariga bag'ishlangan. Ko'pincha ular yangilanmagan bo'ladi-da. Mana musobaqa bo'lyapti, qaysidir o'yin o'zi tugadi, jadval hali yangilanmagan. Qarasam, o'zim tahrir qilib yangilab qo'yishim mumkin ekan. Shunaqa bo'lib, Wikipediyaga aloqador bo'lib qoldim, qatnashchi bo'lib ketdim. 3 kungacha nechta maqolada ishtirok etdingiz? O'zbekcha Wikipediyani alohida oladigan bo'lsak, maqola yaratish haqida sizga oldingi Wikipedia'da gapirishdi. Maqolam shunchaki boshlab qo'yish mumkin, keyin kimlar davom ettiradi. Boshlagan maqolalarim uncha ko'p emas, 10 ta, 15 ta. Qatnashganlarim 30-40 ta chiqadi, lekin hozircha o'zbekcha Wikipedia'da maqolalarni mazmunini to'ldirishda ko'p qatnashyapman deya olmayman. Endi mana Nodir bizi Wiki ekspertimiz bo'lib qoldi. O'sha ekspertimiz bilan bir men bugun so'radim. Bu Ozod Wiki eshittirishimiz shu Wikipediyani ko'pchilik bilsin, izlagan bilimini, izlagan ma'lumotlarini o'z ona tilida Wikipediyadan olsin degan maqsadda qilinayotgan bir beminnat mehnat bu o'zi aslida. Shu mehnatimizdan bir samara bormi deb Nodirdan, Wiki ekspertimiz Nodirdan so'rasam, ha albatta sezilyapti, kiruvchilar ko'paydi, men kelasi eshittirishda raqamlarni ham aytaman o'rganib dedi. Agar shu rost bo'ladigan bo'lsa, demak shu eshittirishlarimiz tufayli Wikipediyada maqola boshlash yoki mavjud maqolalarni tahririga qatnashish istagi ko'pchilikda paydo bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin ular ishni nimadan boshlashni bilmasliklari mumkin. Shuning uchun Nodirni aytishchi, siz shu texnik jihatlarni yaxshi bilasiz ekan. Marhamat qilib, o'sha yangi ishtirok etishni o'ziga maqsad qilib qo'yganlarga bir tushuntirib bersangiz, nimadan boshlaydi o'sha tahrirga qatnashishni? Yangi ishtirokchilarga birinchi o'rinda aytmoqchimanki, Wikipediyachi bo'lish mani o'zimni shunaqa falsafam, hamma yozishi mumkin, lekin Wikipediyachi qandaydir o'ziga xos odam bo'lish kerakda. Bu odam qandaydir nafaqat foydalanish mazmunni, maqola mazmunni, unga o'zini hissasini qo'shish,
odamlar uchun bepul ishlash, shunaqa g'oyalar bor odam bo'lish kerak demoqchimanda.